Oynani sindirib qo'ydim, nima qilay? Qara, yoniga borasan-da, boshqa qaytarilmaydi, uzr desang, qo'yib yuboradi, muammo hal bo'ladi. Bo'ldi, xo'p. Sanmiding shu oynani sindirgan bola? Bosh qaytarilmaydi, uzr. Bo'pti, qaytarilmasin. Xo'p. Yes. Ey, tushunmadim. Bosh qaytarilmaydi, uzr, aka. Yes. Ey, aka, nima bu ahvol? Bosh qaytarilmaydi, uzr. Ha, bo'pti, charchamang, aka. А есть подарим бургам фонтанчик с черным дельфином. И в жизни видеть лишь раз. Нормальный mi? Nima нормальный, odam urib yuborgansan, tush mashinada. Bosh qaytarilmaydi, uzr. Oynani sindirib qo'ydim.